Yer ko'rsa osmonga sapchaydigan bu yerda quloq qaysi biringlar deganlar. Shu hali quloqimda turadi. Mani ko'p oilaviy sirlarimni rahmatli dadam bilmay ketganlar. Aytmagan. Jigarlaring ham kerak bo'lsa vaqti kelsa nimadir deydi yoki sal tortishib qolsang yuzingga solishi mumkin. Hamma narsani qilib ko'ryapman, u darajada aniq olmayapman-da nima deydi? Natija, o'shancha shu ish qildim-da. Tabriklayman deb ko'rishib quloqimga jim yursa ham berar ekan-a dedi. Shu narsa o'yib ketganda. Bugungi qahramonimiz sabrli ayol. Odamlar orasida o'z dardi va tashvishlarini unutishga harakat qilsa-da, ko'zlaridagi mungdan qalbi qanchalik ozurda ekanligini bilish qiyin emas. Bugun O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Muyassar Berdiqulovaning hayotiy kechinmalariga quloq tutamiz. Bolaligimda juda ham shu qizcha bo'lganman, juda ham shu quvno. Men endi shu Namangan viloyati Norin tumani bir Haqlabod degan kichkinagina shaharchasi bor. Endi o'sha yerda katta bo'lganman, bolaligim o'tgan, ariqlarda cho'milib, tutlarni qoqib, ariqlardan tutib yeb yurgan qizaloq bo'lganman. To'g'risi. Sho'x bo'lganman, maktabda o'qib yurgan kezlarimda ham ustozimiz Maqsudaxonaga ayadir deb bizga shuna kirib kelib, yerga ursa osmonga sapchaydigan bu yerda quloq qaysi biringlar deganlar. Shu hali quloqimda turadi, esimda turadi. Men deb turganman. Hozir qiz bo'lganman. Haqiqatda shunaqa edim. Maktabda aloqchi bo'lgan emasman. O'g'il bola oladigan bahoda o'qiganman. Xarakterim shunaqa bo'lgan. Bitta umumiy daftar tutganman 8 sinfda. Uydagilarga ham bildirmasdan yomon ko'rardim to'g'ri. Daftarni bu tarafini aylantirsangiz boshqa fanniki o'g'il bolalarga o'xshab, o'g'il bolalar qanaqa o'qiydi, shunaqa qilib o'qirdim-da. Nimagadir shunaqa bo'lganman. Matematikadan, algebradan kiradigan domlamiz bor, ustozimiz Do'smatov domla derdik. Berdiqulova, sen hech qachon institutda o'qiy olmaysan. Sen ikkichisan, shundoq qolib ketasan derdilar-da. Maktabni tugatib, institutga o'qishga kirib, borib domla maktab oldida ko'rib qoldim. Domla, institutga kirdim o'qishga desam, hayron qolganlar-da. Borib keyin ko'rdingmi? Men senga bekorga tanbih bermasdim. Chunki mana shu tanbihlarim bilan sen o'zingga maqsad qilgansan, men baribir institutga kiraman, ko'rasiz degansan-da o'z ichingda. O'shancha mana institutga kirib ketding. O'shaqa gapirardilar-da, ohanglar shunaqa. Biz Muyassar Berdiqulovaning ota-onasi qanday insonlar bo'lganiga qiziqdik. Dadam juda ham san'atga qiziqqan inson bo'lgan. Onam ham qanaqadir qo'shiqlarni qo'shiq ayta olmasa ham, hirgoya qilib ish qilib yurardilar, ishlarini qilardilar uyda. Dadam juda ko'p kitob o'qirdilar. Juda ko'p kitob o'qirdilar. Sandiq tomi tepasi bo'lardi, chirdak chiqsak sandiqlari bo'lardi dadam. Ochganimizda ichi to'la kitob, Gide Mapasarlargacha o'qiganlar. Navoiyning g'azallari kitob, ruboiylar, hamma kitoblar bor edi-da. Shu darajada dadam kitob yaxshi ko'rardi o'qishni. Lekin o'zlari bu kitobga bir san'atga yaqinligi yo'q edi kasblarida. O'zlari revizor bo'lib ishlaganlar, onam tug'ruqxonada ishlaganlar. Onam ham, otam ham oddiy. Juda mehribon. Onam ayniqsa, men hech onamni bizni urushganlarni qattiq yomon gaplar bilan haqorat qilib urushganlarni yoki qarg'aganlarini eslolmayman, chunki juda ham yumshoq ko'ngilli ayol bo'lganlar. Ismlari Dilbarxon bo'lgan. O'sha ismlarga mos ayol bo'lganlar, juda yumshoq ko'ngilli bo'lgan. Birorta insonni bir g'ibat qilganlarini eshitmaganman. Hattoki o'sha mahalladagilar ham, hatto o'sha Haqlabod shaharchasidagi odamlar onamni taniydi, chunki roddomda ishlaganlar. U onamni ozoda, pokiza ayolligini, juda ham toza tavat ozoda bo'lgan ekanlar. Bo'lganlar. Yoshligida ham biz borimizda dadam ham shunaqa bo'lganlar, o'shancha o'zimda men juda o'ta anaqa injiqman ozodalikka. O'shancha onamdan o'tgan shu jihatlar dadamdan. Katta orzu niyatlar bilan institutga o'qishga kirgan Muyassar talabalik davrida ham ota-onasiga og'irligi tushishini istamadi. Hech qachon ota-onamdan pul olib o'qimaganman, to'g'risi.
Instagram o'zim o'qib, o'zim harakat qilib, o'sha stipendiya olganimda stipendiya olib, ola olmasam ham harakat qilib, o'zim bu kuchimni o'qib, umuman og'irligimni tushirmaganman. Shu onam aytardilar. Sen beshikda yotganingda ham og'irliging tushmagan to'g'liman. Chaqaloq bo'lib ham og'irliging tushmagan bolam. Institutga o'qishga kirding, hech bir og'irliging tushmadi bizga dedim. Bilmayman, men shunaqaman. O'zimni shaxsiy hayotimda ham masalan qanaqa muammolar bo'ladi yo bir nimalar bo'lsa ham hech qachon bildirmaganman. Mani ko'p oilaviy sirlarimni rahmatli dadam bilmay ketganlar. Aytmaganman. Men shunaqa ayolman. Onamga ham aytmaganman. Bizani shunchalik qiynalib katta qildi. Ota-ona o'zi shunday yoshligini, umrini biz uchun sarflaydi-da. Yana endi men Mən bunaqa bolyapman, hayatım mənaqa bolyapdı, yoki mənaqa problemam var deyib gapirish ota-onam battar qiynash xohlamayman. Baribir ular bizni qiynalib katta qilgan, to'g'risida. O'zimiz oyoqqa turdikmi, o'zimiz eplay. Bizani uzatdimi? Bo'ldi, men o'ylaymanki, bo'ldi, uzatgandan keyin o'zimiz eplab ketishimiz kerak. O'shancha hech qachon men shaxsiy hayotimdan ota-onamga hech qachon shikoyat qilmaganman. Hech qachon, ishonasizmi? Men shuncha ham shikoyat qilmaganman. Hech qachon. Uyimda yegani ishlasam qolmagan kunlarida ham men turmushga chiqqanimda Hamza teatrining orqasida bizani hozir Milliy teatr orqasida Shvetsiyada yashaganmiz turmush o'rtog'im bilan. U paytda so'm kuponlar paytiydi bilsanglar. Shunaqa qiyin paytlar bo'lgan. O'shanda ham masalan men qiynaldim, och qolib ketdim, falon bo'lib ketdim, erim bilan men bunaqa bo'lyapti demaganman. Bilmayman. Hech qachon shikoyat qilmaganman. Dardingni yaqinlaringga aytsang, yengil tortasan deyishadi. Hech kimga o'z qalb sirini ochishni istamagan qahramonimizga dardlarini yengishi qiyin bo'lmaganmikan? Yo'q. Men hozir o'ylayman, to'g'ri qilgan ekanman. Chunki ular bu dunyodan o'tib ketishdi-da. Meni dardim bilan o'tib ketishini xohlamaganman. Yaxshi qilgan ekanman aytmasdan. Ma'lum bir nimasini uni ham onam ozgina bildilar, lekin uni ham mendan eshitmaganlar. Meni o'zimdan eshitmaganlar. Ayol ojiza. U bir o'zi muvaffaqiyatga erishishi tugul, hayot yo'lini ham yolg'iz qura olmaydi. Qahramonimiz bugungi kunlariga yetgunga qadar yelkadosh bo'lgan yaqinlarini birma-bir eslab o'tdi. Menga sharoitlar yaratib bergan inson birinchi o'rinda ota-onam bo'ladi. Ulardan keyin albatta harakat qilib, sharoitlar yaratib shu darajaga kelishimga turmush o'rtog'imga o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Farzandlar baxtiga bu inson menga juda ko'p yaxshilik qilganlar. Juda. Men ulardan bir umr minnatdorman. Men hozir televiziya orqali ularga o'zimni roziligimni, ulardan bir umr roziligimni aytaman. Unaqa inson yo'q. Unaqa inson yo'q. Men hech qachon ulardan yomonlik ko'rmaganman. Juda ham yaxshi inson bo'lganlar. Har doim meni qo'llab-quvvatlaganlar. Har doim men aytyapman-ku, sharoit yaratib berganlar. Shunchami? Shu mehnat qilib, shularni yaratib bergan sharoitlar bilan, ustozlari, o'g'itlari bilan Muyassar Berdiqulova bo'lib ozgina bo'lsa ham odamlarni e'tiboridan, nazaridan joy olib turibman. Ularga o'z minnatdorchiligimni aytaman. Turmush o'rtog'imga Yusufjon Vohidovga. Ayolning ko'ngli sal narsaga o'ksib qolishi ham, bir so'z bilan chilparchin bo'lishi ham oson. Negadir men shu yoshim katta bo'lgan sari qanaqadir har bitta narsa ko'nglimga tegadigan bo'lib, keyin bilsam bu vazrasnoy ekan o'zi. Nimaymam bunaqa bo'lib qoldim, nima yig'loqqa yig'layman sal narsaga xafa bo'lib, keyin ichimga oladigan bo'lganmanda ko'nglimga olib, uyga borganimdan keyin qanaqadir siqilib, shu narsani o'ylayveraman, analiz qilibdi. Shunaqa bo'lib qolganman qanaqadir. Lekin shunda ham ko'p narsadan xafa bo'lmaslikka harakat qilaman. To'g'ri tushunib ketaman, orqaga shunday tashab, oldiga qarab ketaveraman. Kechirimliman. Kechirimliman. Lekin mana shu kechirimliligimdan ham, ko'nglim bo'shligidan ham foydalanadigan insonlar juda ko'p hayotimda. Ko'p bo'ldi. Ay, bechora ayajon. Ayajonim. Hey, o'chir ovozingni. Nimaga yig'laysan? O'chirib bo'pman. O'chirib bo'pman. Ayajonim. Zo'r qop keltirgan o'g'lingiz ham uydan qochib ketdi. Ketidan kelgan qiz ham qochib ketdi.
El yoningizam ertalab demeri yo'q. Ay ajonim, meshigini ochmayaptilar. Endi men bu uydan ketaman. O'chiravozingni. Qahramonimiz bu hayotda o'ziga chin do'st topa oldimi? Men o'ylayman, chin do'st haqiqatan ham eskilarimiz aytgandek, chin do'sting Alloh bilan ona ekan. Baribir eng do'stlarim bor, Xudoga behisob shukr. 40 yillik do'stlarim bor. 45 yillik do'stlarim bor yonimda yurgan. Lekin ular ham baribir eng yaqin do'sting kim desa, eng yaqin do'stim yaratgan egam mana onam dedi. Ona, sizni hamma narsangiz ko'taradigan, sizni siringizni hech qayerga aytmaydigan onada. Jigarlaring ham kerak bo'lsa, vaqti kelsa nimadir deydi yoki sal tortishib qolsang yuzingga solishi mumkin. O'rtoqlarda ham bo'ladi bu narsa. O'zimiz ham shunaqamizda. Biz ham kimgadir shunaqa o'rtoqlarimizga shunaqamizda. Shuncha nima aytadi-yu, gunohkor banda deydi-ku. Inson. Bizda shuncha nima. Inson degani unutkuvchi degani ekanda, yaxshilikni ham yomonlikni ham tez unutar ekanmizda. Insonning o'ziga, ayniqsa ko'zgudagi aksiga aytadigan gaplari ko'p bo'ladi. Eng qiyini o'z ko'zlariga tik boqib, aksinga qalb kechinmalaringni ayta olishingdir. Ko'zgudagi aksimga gaplarim juda ko'p. Endi uni hammasini ayta olmayman, juda ko'p gapiraman. Butun o'zimning hayotimni tarixdan boshlab o'zimga o'zim savol beraman, javob beraman. Keyin baribir yana sog'-salomat bo'lgin deyman. Salomat bo'lsang sekin asta hammasi bo'laveradi, deyman. Bilmayman, oxirgi paytlarda sog'lik haqida juda ko'p o'ylaydigan bo'lib qoldim. Hayotda eng muhim narsa sog'lik deb qoldim. Faqat sog'lik. Qolganini inson mehnat bilan, aql bilan topolar ekan. Muyassar Berdiqulova oshqozoni bilan bog'liq operatsiya amaliyotiga shunday izoh berdi. Buni men ham go'zallik uchun, ham sog'lik uchun qildim. Chunki men juda ham bo'yim kichkina bo'lgani uchun juda katta vez oldim. Keyin shu bilan borib o'zim ko'rib yurdim buni. Shahnoz Otaboyeva singlim, ham dugonam, ham singlim, yaqin insonim. Shularni hamma narsasida yonlarida guvoh bo'lib qarab turib, bilib turganim uchun o'zim qo'rqmagan holda borib gaplashib, operatsiyani qildim. Ham aktrisaman. O'ylaymanki, yomon bo'lmadim. O'ylaymanki, hammaga yoqyapman. Nima dedim? Muxlislarimga, boshqaga alhamdulillah deyman. Sog'man. Behisob shukr. O'sha paytda vesim juda katta paytda bir ikkita mazaman bo'lmadi-da, yuragim. Keyin qon bosimi osha boshladi. Oyoqqa nagruzka tushar ekan. Hamma narsani qilib ko'ryapman, u darajada anaqa olmayapman-da, nima deydi? Natija. O'shancha shu ish qildim-da. Bundan men afsuslanmayman. Shunday bo'lish kerak ekan bo'ldi. Alhamdulillah yaxshiman. Aktrisa qanday odamlar qalbiga yaqinligini aytdi. Men ko'ngli ochiq insonlarni yaxshi ko'raman. Zimnoy deydi-yu. Masalan, kibrlanib, xarakterim shunaqa-da mani. Masalan, menga birov kibrlansa, men o'sha odamdan qochaman. Keyin undan tashqari men kibrlangan odamga ikki barobar kibr qilaman kerak bo'lsa. Chunki o'zim kibrlanmayman. Juda ham oddiyman, oddiy insonman. Oddiy, men aktrisa bo'lganim bilan oddiy ayolman, oddiy insonman hamma qatori. Shuncha oddiy nimalar bilan maza qilib gaplashgim keladi. O'tiraman, gaplashaman. Mendan xafa bo'ldingmi? Xafa bo'lma. Injiq bo'lib qolganman. Qo'ysiz jona. Unaqa demang. Muyassar Berdiqulova chetdan o'ziga qanday baho beradi? O'zimga o'zim kamchiliklarimni topaman. Yutuqlarimni topaman. Mashina sen yo'qotgin deyman yoki men bu yaxshi. Yaxshi ketyapsan yoki xarakteringda mana bu narsa jihatlaring oshib ketyapti deb o'zim bilan o'zim ham savol berib, javob berib ana qilaman. O'zimdagi yaxshi jihatlarimdan bittasi endi buni o'zimga etishgan uchun aytayapman-da. Men juda ham odamlarni dilini ortishdan qo'rqaman. Juda ham qo'rqaman. Shundoq ham insonni gunohimiz ko'pda. Bilar bilmas qancha gunohlar qilib yuboramiz. Yana birovni dilini og'ritib, birovni jerkib gapirish bor shunaqa. Shunaqa insonlar bor, shunaqa aktrisalar ham bor. Endi hamkasblarim
aktyorlar ya aktrisalar bunu eşitip harma buluşmasın. Lekin bor bizi kasbimizda ham odamlarni jerkib, kerak bo'lsa hamkasblarini jerkib gapiradigan aktrisa, aktyorlar ham bor. Shular sal o'zini to'g'rilab olsa yaxshi bo'lardi. Bu o'tkinchi dunyo hamma o'tib ketadi, hammamiz o'tib ketamiz. Biz qariyapmiz, yosharmaymiz yoki abadiy yashamaymiz. Lekin bizdan keyingi qolayotgan avlod biz haqimizda yaxshi fikrda bo'lsin. Juda ham yaxshi edilar. Hech kimga dilozorlik qilmasdilar, jerkimasdilar, yomon gapirmasdilar. Deb yaxshi anaqada eslasa, o'sha ham bizga qanaqadir bir durunur bo'lib boradi-da. Tushunyapsizmi? O'sha narsalarni ko'p o'ylaymanda iloji boricha hech kim dilni ortmaslikka qattiq anaqa qilmaslikka harakat qilaman. Keyin hamma kunni olishga teng qarashga harakat qilaman-da. Endi baribir inson hammaga teng yoqmaysan, birday yoqmaysan-ku. Ham shunga shu odatlarim yoqadi menga. Bu odatlarim o'zimga ko'p etishadi-da. O'zimdan past ko'rib bunaqa odatlarim yo'q mana. Mana shu narsalarni hurmat qilaman, mana shu taraflarimni. Buni men boshqa ko'pchilikdan eshitganman. Shu narsangiz bor sizda deyshadi. O'zim xursand bo'lib ketaman. Shu jihatlarim borligidan. Ba'zida ayollar chiroyli yashash degan tushunchaning ma'nosiga bormay qolgandek bo'ladi. Bu borada qahramonimizning aytar so'zlari bor. Tarbiyalab umuman hech qanaqasiga tarbiya qilib bo'lmaydigan erkaklar ham bor. Yosh 40 ga chiqsa ham, 50 ga chiqsa ham o'zini yig'ib ola olmaydigan, oilasini ham eplay olmaydigan, oilani eplashni o'ylamaydigan erkaklar ham bor ekanda. Tushunyapsizmi bu dunyoda? O'zi bo'lsa, o'zini faqat o'ylasa bo'ldi. Bola chaqani ham xotin boqish kerak. Xotin qilyapti-yu bo'ldi deb o'ziga qarab o'ziga zeb berib yuradigan insonlar ham, erkaklar ham bor ekan. Bunaqa ayollar ham bor. Er xotin qo'shqo'qiz deydi. Oilami uni teng tebratishga harakat qilish kerak. Ayol kishining bo'yniga hamma zimmani tashab qo'yib yoki erkak kishining bo'yniga hamma zimmasiga hamma narsani tashab qo'yib, bola chaqani ham, uy ro'zg'orini ham, uydagi bo'ladigan ishni ham erkakka tashab yoki butun hamma erkak qiladigan ishni ham ayolga tashab qo'yish bu ham nohaqlikda. Shuni kelishilgan holatda bo'lsa, o'ylaymanki, ayollar ham baxtli yashaydi. Erkaklar ham baxtli yashaydi. O'shaning uchun sabrli bo'lishsin, mayli, sabrli bo'lishsin. Ajrimlar kamaysin, ajrim juda ko'payib ketgan. Yosh kattalar o'rtasida ham emas, hozir yoshlar o'rtasida juda ko'p. Bir oy, ikki oy qizlarimiz sabrli bo'lishsin deyman. Yigitlarimiz ham. Juda ham oilaga yengil qarashyapti, juda ham. Qorni ochib qolib ketsa ham ajrashib ketaversa, bitta narsasi, bitta kiyim olib bermasa ham ajrashib ketaversa. Yigitlarimiz ko'piga ish yoqmayapti, mehnat qilish yoqmayapti. Boy-boy qizlarni, boy-boy oilani, qizlarni qidirishyapti. Boy-boy puldor ayollarni qidirishyapti. Bu yaxshi emas bu narsalar. Yigitsan, erkaksan, bizning davrimizdagi yigitlar, erkaklar, mana bizning turmush o'rtoqlarimiz oila boqqan. Men hech eslolmayman. Turmush o'rtog'imga men pul bergan kunlarimni, men boqqanimni oilanida. Men eslolmayman. Men erkaklanib yashaganman. Erkak kishi bir sum topib kelsa ham bitta non bilan bitta nimani shakar pulini topib kelsa ham o'sha barakada baribir. Shuning uchun birgalashib harakat qilsa, ayollarimiz ham, qizlarimiz ham sabrli bo'lsa yaxshi bo'lardi deb o'ylayman. Keyin o'zini sevish kerak ayol kishi. Oila makan deb jonini jobborga berib yuborish ham kerak emas. O'zingni yaxshi ko'rsang, eringni ham yaxshi ko'radi, farzandlaringni ham yaxshi ko'radi. Endi farzand hech qachon yomon ko'rib qolmaydi-yu. Lekin hozirgi paytda, hozirgi yoshlar o'rtasida shunaqasi ham bo'lyapti-da. Ota-onasidan uyaladiganlarni ham ko'ryapman-da. Vaholanki o'sha ota-ona, o'sha ona tuqqanmi seni? Seni go'zal qilib qo'ygan shular-ku. O'shaning uchun ayollar ham, qizlar ham o'zlarini yaxshi ko'rishsin, farzandlarini ham yaxshiga qararsin, eriga qararsin, ro'zg'origa qararsin. Hayotda zavqlanib yashasin. Zavqlan. Kimda yo'q dard, g'am, g'ussa kimda yo'q? Menda yo'qmi? Menda yo'qmi problema, muammo? Hammada bor. Bu dunyo shunaqa. Hamma narsani joy-joyiga qo'ydim, bo'ldi degan kuningiz ravona bo'lamiz o'zimizni haqiqiy chin uyimizga. Bir umr odamzod, insoniyat mehnat bilan o'tadi-da. Yotursangiz tog'am yemirilib ketadi-yu. Ayollarimiz siqilmasin hech narsadan. Farzandlariga mehr bersin, turmush o'rtog'iga, qaynona qaynotasi bo'lsa ularga mehr bersin, oilasini sevsin. Lekin bu bilan o'zini o'zi adoy tamom qilib qo'ysin degani emas. Mahalla komitetlari, qori domlalari o'rtaga tushib,
Bazı ailelerini yaraştırsam, adam bu midigenler yan buradı, erkeklerim, ayollerim. Ona kadar ki, bağırdan gitse buladı. Adam bu midi, umumdan. Ailelerini ailede oylamidigen, uzun oylediyenle olsa, terbiyeler bu midigen derecede olsa, elinden aşıp kayan olsa indi. Mali indi de, ne kısa buladı. Lekin ilacı barıca, saklap kalış gereği vardır. Yaxshi amallari qilib yashoraylik. Hammasi yaxshi bo'ladi. Go'zallashamiz, chiroyli bo'lamiz, yosharamiz. Farzandlarimizga, turmush o'rtog'imizga yoqamiz. Atrofdagi yor-do'st birodarlarimizga ham o'shanda yoqamiz. Agar pozitiv bo'lib yursak. Negativ odamdan hamma qochadi, bilasizmi? Meni sinim aytardi-da, "Opa, negativlarni ko'p eshitmagin. Chunki sen ularni negativini tortib olasan. Keyin o'zing o'sha qobiqqa tushib qolasan." Oral o'shunchada qolib ketasan de. Haqiqatda to'g'ri aytar ekan. To'g'ri aytgan ekan. Hozir shunga ko'p amin bo'lyapman-da. Bilasan, u meni nima qildi? Kartochkalarni o'zimga arttirdi. Qo'limga supurgini berib, hamma yoni supurdi. Xudo. Jeleyni qo'limga tutqazadi. Borib suv olib kelaman. Hayot xursandchiliklardan iborat emas. Ba'zida qalbimizni og'ritadigan gaplar ham bo'ladiki, yuragingda o'z izini qoldirmay qo'ymaydi. Men O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvonini olganimda hamma tabrikladi meni teatrda. Hamkasblar, ustozlar hamma tabrikladi. Bitta aktrisa kelib shunda ko'rishdi-da men bilan tabriklayman deb ko'rishib quloqimga jim yursa ham berar ekan-a dedi. Shu narsa o'yib ketganda. Bu degani sen nima qilding? Nima uchun sen xizmat ko'rsatgan artist olding degan ma'noni beradi-ku. Juda ham yomon ta'sir qilgan shu gap menga. Demak, shu qilayotgan shuncha ekranda chiqayotganim, qilayotgan kinodagi teatrda ishlarim demak, ular u inson uchun hech narsa emas ekanda. Juda xafa bo'lganman. Lekin kechirib tashlagan, kechirib yuborganman. Qarang, haligacha kechirsam ham o'sha narsa esimda turibdi-da. Shuncha aytaman-da, insonni jirkish, dilini ortib, qanaqa gaplar gapirish yaxshi emas. Men yoshman ulardan, lekin ko'nglimda qoldi shu narsa. Men kechirsam ham yomon bo'lganman, ana shu narsadan xafa bo'lib ketganman juda. Keyin yana bitta narsada xafa bo'lganman, qattiq. Sizsiz o'tmas kunlarim spektaklini bilasizlar. Mana o'sha yerda Iroda roli bor, bilasizlar. O'sha bosh qahramon Irodani premyeraga bir hafta qolguncha sahnada ishladim-da. Oxirgi haftasida Valijon Umarov shunday kirdilar. Spektaklni ko'rdilar. Chiqib ketdilar Paragonda. Mani olib tashladilar roldan. Bo'lmasam, etta Said Komil akalar, Gulchehra opalar hammasi men. Mani dardimda u. Tushunyapsizmi? Men bilmabman olib tashlaganini. 25 yil farzand ko'rmagan bo'ladi-da, 3 yilga tushirib qo'yishdi. Shodiya To'xtayevani yoshiga moslashtirib berdi. Vaholanki yetti, Paragongacha men ishlaganman. Ana shu narsa yomon bo'lganman. Orqa, masalan, Said Komil akalar ham aytishgan ekan, Yasar ishlaganda chidolmayman, anaqa yomon uni ko'zidagi dardni ko'rib deb aytgan ekanlar. Men xursand bo'ldim. Bu narsani eshitdim. Keyin men rejissyor Marat aka, men qachon o'ynayman desam, ana endi dedi-da, shu bilan olib tashlashgan ekan, men bilmaganman. Shunda Valijon akadan juda qattiq xafa bo'lganman. 2 yildan keyin menga aytishdi. Nima sababdan shunaqa bo'lganini. Mani ijroyim emas, boshqa narsa emas. Nima sababligini aytishdi. Ha, tushunarli dedim. 2 yil o'tgandan keyin. O'shanda xafa bo'lganman. Boshqa hech kimdan unaqa xafa, nima joyim yo'q, Xudoga behisob shukr. Orqamdan pichoq urilganda ham, yaqin do'stlarim pichoq urganda ham ketmaganman. Aytaman, men shunaqa insonman. Menga anaqa qilsa, men yana ham anaqa oldinga intilib, oldinga anaqa qilib ketadigan insonman. Harakat qilib,
mehnat qilib, yanada oldinga intilib ishlaydigan odamman.